ko'rib turibsizlar, hozir bu yerda o'sha biznesni o'rganish jarayonida akalarimiz kelgan. Aytib o'tilgandek, biz Namanganda turganimizdan, lekin O'zbekiston Respublikasidan istalgan joyda ko'ngilda bo'lsa, jigarlar bemalol kelsalar bo'laveradi. Sizlarga xudo xolasa Addushi Bahrom akam boshligida yordam beradi. Bahrom akam bilan gaplashganda aytdik, bu yerda akalar 100dan ortiq odam kelib hunar o'rganadi. Hunar hunardan unar deyilgan. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mikrofon taqib qo'ydim. Chep, tuzuymisiz? Charchamayapsizmi? O'rganishlar qanday ketyapti? Boy aka, sizda nima gap? Tinchmisiz? Akam gapirishni xohlamayapti. Aka, qayerdan keldingiz? Sirdaryodan. Sirdaryodan. Sirdaryo tumanidan. Qayerdan? Sirdaryo tumanidan. Sirdaryo tumani. Baxt shahri. Baxt shahridan. Shahrida. Baxt shahridan keldi. Hurmatli aka, yoshingiz nechida, aka? 84-man. Ismingiz nima edi? Artur. Artur, 84-yil. Akamiz necha kiryapti shunda? 39-40 kiryapsizdan. Lekin yosh ko'rinasiz ekan. 40 yoshda akamiz kelib, shu hunarni o'rganib ketaman deyapti. Do'stlar, demoqchi bo'lganim, ko'nglingizda bo'lsa, yuridan so'rasanglar, harakat qilsanglar akalar, Allohdan so'rasanglar, barcha hammaga beradi jigarlar. Mana, beryapti. O'zimiz O'zbekistonda ham pul topsa bo'ladi, muammosi yo'q. Artur aka, nima gap aka? Bahrom aka, YouTube'dan ko'rib keldingiz. Videoda aytilgan gap bo'lyaptimi, bo'lmayaptimi? Shuni gapiring bizga. Bo'lyapti aka. Bo'lyapti. Aytilgandek o'rgatyaptimi? Yotoq joylar beryaptimi? Oziq-ovqatlar yaxshimi aka? Yaxshi. Sharoitda muammo yo'q, a? Muammosi yo'q. Gap yo'q. Sizga aytdimi, siz nechinchi shogirdsiz? Men nechinchi shogirdim? Aytmadimi? Oxirgi video qilganimizda 97-chi shogirdga pota duo qilib berdim deyapti-da. Men siz 100dan oshdi, 100dan keyingisi bo'lsiz kerak. Qalay aka, ish qanaqa, necha kun bo'ldi kelganingizga? Men g'ata 3 kun bo'ldi-da kelganim. 3 kun bo'ldi kelganingizga. O'rganish qiyin emasmi, muammo emasmi? Yo'q. Xudo xolasa rejalar qanaqa aka, rejalar? Xudo xolasa biz ham shu o'rganib o'zimizni ham ochmoqchimiz. Sirdaryoda xudo xolasa. Bormi bunaqa to'chkalar, hozir qilayotgan to'chkalar yo'qmi? Paka yo'q, endi o'rganyapmiz-da. Siz xudo xolasa birinchisi. Xudo xolasa birinchi bo'lamiz. Hurmatli do'stlar, men bekardan bekarga intervyu qilmayapman. Bitta narsa bor-da, hozir ijtimoiy tarmoqda, internetda jigarlar yolg'on ko'p, o'zlaridan qolar gap yo'q. Masalan, kelib to'tta Namanganlilarni yerga olib keltirib, sen Qoraqalpog'istonlikman, sen Jizzaxlikman, sen Anjalikman deb gapirasan deb gapirtirsak bo'ladi, muammo emas. Lekin biz vazifamiz vatandoshlarga haqiqatni chiqarish. Mana akamiz o'zlari taniganlar bo'lsa, ismingiz nima edi? Artur. Artur. Artur Asanov. 84-yil Sirdaryoni, Sirdaryo viloyati, Sirdaryo tumani Baxt shahridan kelib, shu yerda hunar o'rganib ketay deyapti ekan. Bemol bilganlar kommentariyada yozinglar, meni qo'shnim deylar, boshqam deylar, taniyman deylar jigarlar. Shuning uchun demoqchi bo'lganim, haqiqat bo'lish kerak-da hamma joyda, to'g'rimi Artur aka? Xudo xolasa vatandoshlarga nima deysiz endi aka, ko'rib turgan akalarimizga? Ну, hammaga omad deyapman. Hamma omad. Omad. Agar ruscha gapirsangiz, ruscha ham gapiraveraman, tushunadiganlar bor. Всем желаю этот. Ага. Чтоб вот приезжали, келаверлар, органтлар, ана бизнес ошсам болады, да? Болады. Хаммага сох омо. Гап ё. Хаммага омат тилаймиз, достар. Келинглар, Худо холаса чотки қилиб сизларга ўргатамиз биратир. Ҳозир имкони бўлса, яна битта шеригидан оламиз интервью. Албатта номерларга мурожаат қилиб, келиб шу ерда ўрганасизлар. Биз видеода давом этамиз, достар. Лайк босиб қўйсангиз чиқмасин. Раҳмат хаммага. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli oila a'zolari. Sizlar bilan do'stlar, navbatdagi manfaatli, foydali videoni ko'rib turibmiz jigarlar. Bugun xudo xolasa Bahrom akam bilan yana yangi videodamiz. Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qanday, sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz aka? Rahmat. Charchamang. Assalomu alaykum, YouTube tomoshabinlari. Shoshilmay, bugungi videoyimizda kofeni damlab o'tkizmasdan shoshilmay ko'rsanglar, video davomida yangi idealarimizni ko'rsatib o'tamiz. Asosiysi jigarlar sinovdan o'tgan. Bu biznes orqali xudo xolasa endi quyosh chiqar mamlakatimiz O'zbekistonda turib bemalol bola chaqa oilani boqib, shuning orqasidan to'ylar, moshinalar olsalar bo'laradi. Faqatgina faqat Allohdan so'rab harakat qilsanglar inshaalloh. Shuncha odam bo'lib kelyapti jigarlar, imini sizlar ham bo'lasizlar. Bizdan mana Bahrom akamizdan nima kaminglar bor jigarlar? Mana Artur akam kelgan jigarlar, Artur akamdan nima kaminglar bor jigarlar? Sizlarda ham xuddi shunaqa imkoniyatlar bor jigarlar. Artur akam ham boy siz kelishingizdan oldin intervyusini olib qo'ydim aka, hamma yo'q tayyor. Bizning maqsadimiz xalqqa foydali video chiqarish do'stlar. Sababi qareylar, men bekardan bekar bu yerga kelgan har bitta biznesni o'rganaman deydigan akalardan ma'lumot olmayman. Bahrom aka, siz aka chekiga o'tib turing. Men boshdan o'tkazgan, shu va'da beryapsiz aka, haqiqatdan chiqyaptimi? Artur akam o'zini oldim, yonida bitta sherigi ham bordi, unamadi jigarlar.
Bizim maqsadimiz masalan 4 ta Namanganlı bir yerga olib kelib turib, sen Qoraqalpog'istonlisan, sen Anjanlisan, sen Qashqadaryolisan deb gap o'rgatib turib, pulini berib video qilsagan bo'ladi do'stlar. Lekin biz unaqa qilmaymiz. Sababi bu ish darshi bo'layotgan ish. Buni oldin to'sib qo'yish kerak yo'q. Bahrom aka birinchi marta chiqarmayapman, ikkinchi marta chiqarmayapman. Ko'p ishlayapmiz. Akamizni o'zi ham aka uje nechinchi shogirdingiz bo'lyapti? Nimalar? Artur akalar. Bu Artur beylar daholasa bir 2 kunlik yana ichi qo'raligi bor, ozgina tayinlasak, 2 kunda uje 109-inchisi daholasa pata beraman. Gap yo'q, gap yo'q inshaalloh. 109-da uje shogird chiqardingiz O'zbekiston bo'yicha. Daholasa 109-da chiqardik. Xudo xolasa bu biznesni do'stlar, ham zakaz qilaverasizlar, ishlarimizni bemalolarga ham yetkazib beraveramiz, ham o'rganaman deydigan, haliga oyog'idan o't chaqinadigan akalarimiz bo'ladi, yoshiga ham qaramasdan muammosi yo'q. O'rgatib beramiz. Asosiysi do'stlar, sirroga o'tmaydi, zanglamaydi, chirimaydi, sasimaydi va sezon ham tanlamaydi jigarlar. Mana oddiy joyda, hech qanaqa nima yo'q, oddiy mana bitta zdaniyaning ichida shu yerda jigarlar bo'lyapti shu ishlar. Aka, hozir ko'rsatadigan biznesimiz orqali O'zbekistondan turib vatandoshlarimiz oyiga nech pul topsa bo'ladi? Oyiga avvalambor xudo niyati yaxshi qilib ishlaydigan mollar bo'lsa oyiga 800 dollar 1000 dollar u yerini topsa bo'ladi. Gap yo'q. Va'da beraman, bor narsa, realni bor narsa. Eng kami 800 bo'lmasa 1000 dollardan tushirsa bo'ladi. Mana hozir obunachilarimiz ko'rib turibdi-da. Bahrom aka 107-chi shogirdim deyapsiz. Liboy bitta udachni shogirdlaringiz telefon nomerini bering, bitta o'zim gaplashadiganlarga beriladi. Bo'ladi. Muammosi bo'ladi, muammo yo'q. Bo'lmasa akalarim, yaxshilab o'tirib olinglar. Xudo xolasa yaxshi niyatda ko'ringlar do'stlar. Telefonni qo'yib qo'yaylik. Televizorda ko'ringlar. Niyatni zo'r qilib videoni boshlaymiz biz. Chiroyli qilib sizlarga hozir hammasini noldan polni bitishigacha ko'rsatib beramiz. Hozir kunda nechta ishchi bor qo'lingizda? Qo'limizda hozir g'ideta 11 ta. 11 ta. Real ishlayotgan, real ishlaganlar, ishlayotgan 11 ta ishchi. Xudo xolasa sizga ham, bizga ham do'stlar nasib qilsin. Avvalo shu biznesni zo'r qilib o'rganib, orqasidan ishlardan ishlatish do'stlar. Bo'lmasa biz boshladik. Imkon qadar Bahrom aka o'zidan qolar gap yo'q. Biz obunachilarimiz sizga o'xshagan chapani jaydar odamlardan. Haligi haqiqat narsani, bor narsani shtob ertagil olsak yegandan keyin siz ham men ham uyalib qolmaydigan qilib chotki qilib yetkazib berasiz aka. Albatta, xudo xolasa. Bo'ldi, hozir nimadan boshlaymiz unda aka? Xudo xolasa katta zalga chiqsak, xudo xolasa. Do'stlar, natijalarimiz firma panellar ko'rib turganlaringiz, bu tomonda polni bizneslar yotibdi, bu tomonlarda ham. Xudo xolasa divizioniya bo'lyapti jigarlar, divizioniya, divizioniya hamma joyda. Xo'p, bularni chiroyli qilib terib qo'yibsiz-aka. Endi Viber Mahmudjon, buni terishimizdan maqsad bu yerda bir xil yo'nalish emas, xudo xolasa 5 xil yo'nalish bo'yicha ishlayapmiz Mahmudjon. Oldingi videolaringizda 3 xil yo'nalish edi. To'g'ri? Hozirgi mana xudo xolasa yangi videoingizda aytdim-ku, har videoingizda bittadan yangilik qo'shamiz xudo xolasa inshaalloh. Terma panel, gipki kami, jitki kami, terma travertin, termata chenta ham bor. Xudo xolasa. Ketdik aka. Terma panel, gipki kami, jitki kami, terma travertin, terma atachenta. 5 xil yo'nalish qo'ydim. Mana yangi videoyizga 2 ta yo'nalish yana kiritib qo'ydim. Xudo xohlasa. Mana shu narsalar. Xo'p, bu narsalarni endi so'raydi. Birinchi mahsulotimizni aytib o'tsak, Mahmudjon, mahsulotimiz terma panel bu narsa ham uteplit bo'ladi, ham shumizalatsiya bo'ladi. Xo'p, shuvoq shart emas. Pishgang'ish, xomg'ish, paxsa, shlaka bo'lib, pena bo'lib ketaveradi, devor tanlamaydi xolos. Pare ham yopishaveradi. Penakini, kafelkini usulingiz. Ikki xil narsa bilan yopishadi. Gapi. Ko'pchilik adashtirib qo'yyapti, rekiga qo'y. Rekiga urchatga, urchatgan g'ishq chiqarib qo'yishyapti, odamlar almashtirib qo'yyapti-da bu narsani. Bu haqiqiy terma panel, rossiyskiy terma panel. Knaftki, Rossiyaga qozoqqa chiqqan akalarimiz, ukalarimiz bo'lsa, farqini biladi bu narsani. Mahmudjon aka. Realni mana buni ugul mana 45 gradslik, 90 gradslik, 90 gradsli tumbalarga mana bukib beriladi. Gap yo'q. Razmerini aytadi, 52 gami, 40 gami, 30 gami atgan razmerda bukib chiqarib beriladi. Endi bu narsani O'zbekiston, nafaqat O'zbek, qo'shni davlatlarga ham sotyapmiz, Mahmudjon. O'zbekiston ichida 3 plisovni 80 ming beryapmiz, 5 plisovni 100 ming so'm faqat Qurbon hayitigacha, xudo xolasa inshaalloh roza oyida va'da berganman, narxini oshirmaymiz. Qurbon hayitigacha mana shu narxda sotib turamiz. Gap yo'q. O'zgarish qolishi mumkin Qurbon hayitidan keyin qo'shiladi narx. Mahmudjon kanaldan chiqdimsa alohidagi bonuslarni ko'rasiz. Albatta bor, xudo xolasa inshaalloh uyattirib qo'ymayman. Siz obunachilarimiz sari gapingizni yaxshi ko'radi aka, men arzon chakamni o'pdim deyman. Albatta, xudo xolasa. Lakni gumbillatib bosib, paddeshka qilib turishsa, ko'nglim bosh tushib beraveraman. Pat, pat, pat. Hech kim so'ymaydi xudo xolasa inshaalloh. Berguchi Alloh bu, o'zimnikida u yerini gapirmayman. Xudoim beryapti, ishlayapti, qimillayapti, peshona teri bilan Mahmudjon. To'g'ri aytyapsiz aka. U yerin bizga o'xshagan insonlar ko'paysin. Tadbirkorlar ko'paysin.
qozo Rossiya qachongacha chiqamiz? Ashta. To'g'rimi? Hammasi aqsa o'rtada. Albatta, qozo Rossiyadagi kerak bo'lsa O'zbekistonga kelib ishlasin. Gap yo'q, aytamiz. Hammani shu kunga yetkizsin deyman. Dushmanni ham, do'stimni ham odam tanlamaymiz. Hali yotgan hali negativchilar ham tursin. Uyqudan tursin. Yordam beray. Yozmasin negativni. Aka, sharoitim chatoq. Uyerim bo'lib, tan olib shu negativchi kelsa, yordam beraman. Balkim penoblog apparatini, balkim termopanel apparatini yordam qilishim mumkin yo'q bo'lmasa, Mamajon. Gap yo'q. Xo'p, aka, buni qanaqa endi? Buni soz gipki kami yo'nalishi bu. Aha, gipki kami. Gipki kami, ha. Xolasin devorga, xolasin termopanelni o'ziga olib chiqsa bo'ladi bu narsa. Gap yo'q, mana do'stlar. Gipki kami yo'nalishi bu narsa. Bemol kelmasa. Ha, variantlarimiz ko'p. Endi Mahmudjon, ko'pchilik qiziqyapti, obunachilarimiz sal tadbirkorlik qilaman, aka, shu biznes qilaman deganlar o'ta ko'p chiqyapti-da. Mahmudjon TV'dan chiqdi deganlariga mana ko'pchilik o'zi kommentariyangizga yozgan bo'lsa kerak, kam $50 bo'lsa $100 men bonus qilib berganman. Kamida lavz. Bundan bag'igan o'sha lavz, lavz Mahmudjon. Xo'p, termopanel apparatlar nima kiradi desa, mana atpechatkamiz, xudo xolosa. Aha. Mingdan oshiq gul chiqarsa bo'ladi. Mana shu gullar ham mana shu narsadan chiqadi. Aha, aha. Xo'p, mana u gul chiqaradigan. Ham ugul buki beradi, ham tiyaga chiqaradi derazani qirg'oqlariga. Tiyagamiz ham bor, zamonda shular qarasang, tiyaga chiqaradi. Mana bu narsa gipki kami, mana shu ham shundan chiqadi mana. Mingdan oshiq gullar bor. Mana kilinkir g'ishtiki deb qoladi. Apparat ichida bu ham bor Mahmudjon. Xudo xolosa komplektimiz ichida kompressorimiz bor, katta motordan pulizatorimiz bor, xudo xolosa mikseri bor, mana kilinkir g'ish, mana qoliplar aytgan vibrida bor, mana plastr aytgan vibrida, aytgan razmerda. Mana bu gullar desa, mana bu gullardagi ham bor, xudo xolosa inshaalloh ko'p vibrimiz ko'p Mahmudjon. Xudo xolosa $1,100 hozir 5 xil yo'nalish qo'yganimiz uchun $1,500 xudo xolosa qilib beryapmiz. Ham o'rgatib, ham texnologiyalarni qilib beryapmiz. 12 viloyatdan kelsa bemalol ushbu biznesni o'rgatsangiz bo'ladi. Albatta, sharoitlarimiz ham bor. Misol, bitta emas, ikkita yotoqxonamiz bor. Ayollari bilan kelsa, ayollarniki alohida, erkaklariki alohida. Gap yo'q, demak, er-xotin kelsa ham, kelsa ham bo'laveradi xolos. Xolosa, yotoqlarini ham albatta do'stlar so'z isbot bilan oxirida ko'rsataman sizlarga Bahrona aka bilan birgalikda. Albatta. Xo'p, jigarlar, biz davom etamiz yana. Aytayapman-ku, kelsanglar bu dargohga biznesni ham o'rganasizlar jigarlar. Apparatlarni ham sotib olasizlar. Qo'shimcha bonuslari ham bor jigarlar. Bemol borgan joyda soqqani qilib yursalar bo'ladi. Gap yo'q aka. Keyingilari qanaqa endi shek? Endi keyingilarimiz Mahmudjon, termopanel tugatyapmiz. Mana relslar ham bor, xudo xolosa. Endi penoblok apparatlarimiz ham bor. Penoblok, lombos, tomshuq hammasidan bor Mahmudjon, xudo xolosa. Seximiz katta, dargohimiz keng bizda. Optimchi akaman, optim joyda turibsiz. Mana do'stlar, ko'rib turganlaridek ponni akalarim xudo xolosa chotki qilib beraman deyapti. Albatta. Xo'p, aka endi o'zidan qolar gap yo'q. Birinchi marta ko'rib turganlar bor, 100-chi marta ko'rib turganlar bor-da. Birinchi o'rinda qisqacha penoblok nima o'zi haqida shu qadar savol bersiz, javob bersiz, keyin darsni davom etamiz. Chiroyli savol berdingiz. Penoblok, mana hozir gapirib o'tdik, termopanelni pashti Husan bo'yi desa ham bo'laveradi. Hasan bo'yini gapirib, bu ham utiplit bo'ladi, ham shumka bo'ladi. Ha. I tejamkorlik issiqlikda ham, sovuqlikda ham o'ta kuchli tejamkorligi bor. Misol bitta terabologimiz 22 ta xom g'ishga va pishgan g'ishga to'g'ri keladi-da. Misol, to'rxona uyni 1 oyda bitirmaydi-yu, 3 kun, 4 kunda bitirib chiqib ketyapti. Qulaylik tomonlarini aytadigan bo'lsa. Keyin bitta penoblok emas, tomshoq ta'minlash shu. Oldinida qanday shurug'imiz yetib kuchimizgacha kelar hasharga. U hasharlar ham hozir yo'q bo'lib ketdi, ko'rdingiz? Hamma o'zini oilasida o'zi ortmayapti, bo'shamayapti. G'ish kuygandan keyin tomshoqqa ham mana shu katta, mana shu mahsulot ketadi. Gap yo'q. Gap so'zi. Xo'p, endi bu narsani narxlarga keladigan bo'lsak, Mahmudjon, bir komplektimiz xudo xolosa $700 boshlab $1,100 bor. Aha. Nimaga $1,100 nimaga $700 bir xilgisi, nimaga arzon, nimaga qimmat deyish mumkin. Xo'p. Qozog'list 208 aytib o'tish kerak. Luqmay halol degan joyi bor-da, bir xillar qozog'lishdi, uchlik bu rossiyskiy deb sotib qo'yishyapti. Yo, u narsa to'g'ri kelmaydi. 208 dan boshlab 3 birgacha listimiz bor. Rossiyskiy magnitorskiy 208 qozog'dik. Buni deb aytib sotgan yaxshi. Xo'p, obichni komplektimiz ichida aytadigan bo'lsak, mana shu komplektimiz $700 boshlanadi Mahmudjon. 60 30 20. 60 30 20 shpilkalarini qilib qo'yibdi. Xudo xolosa mana. Xo'p, shpilkalari bilan. Pena generator, sesma kolonna, kompressor 50 talik, katta motordan pulizatori bor. Mikseri bor, xudo xolosa Mahmudjon TV'dan chiqdi desa bir faqat penamiz bor. $700lik apparatimiz mana shu narsa. Gap yo'q. Xo'p, $700lik bu. $700dan 800, 900, 1000, 1100gacha chiqib ketaveradi. Mahmudjon,
Xo'p, endi yevro qoliplarimizni ko'rsatadigan bo'lsak, hozir yevro qoliplarimiz ham bor, mana bu yerda komplektlari. Mana bu narsa yevro qoliplarimiz, Mahmudjon. Endi yonada olib qo'ysangiz, buni ham 2 xil yo'nalishi bor, Mahmudjon. Xo'p. Xo'p. Pashni 3 xil ekan, 800 dollardan boshlab 1050 dollargacha bor bu ham. Yevro qolib. Mana mana shu yevro qolib komplekt 800 dollardan boshlab 1050 dollargacha bor. Mana shu yerda o'zini olib ketish kerak bo'lsa. Uni yo'nalishlari bor, telefon qilsa, doholas tushunmagan joylari bo'lsa, telefonda batafsil gaplashib o'tamiz. Tushunarli. Voha tomonidan akalarimizga, misol 1050 dollar dedimmi? Aka, tushib berasizmi? Ha, tushib beramiz. 50 dollarmi, 100 dollarmi, 150 dollarmi tushib Mahmudjon TV'dan chiqsa, tushib beramiz. Faqat o'rgatish yo'nalishlarini onlayn orqali qilsa, kamida 100 dollar, 150 dollar cho'ntagiga prebil bo'ladi. Tushunarli. Tushuntira olmaz sizga? Ha, tushundim. Video davomida. Ikkinchi, profillarni ham aytadigan bo'lsak, buru 8. Shtangilda uyerim bo'lib o'lchab ko'rishaveradi. Borgandan listlarimiz ham 3 u 1, 3 plisovoy deb qo'yadi. Haqiqatda rossiyski magni to'rsiki listlarimiz mana shu bo'ladi. Xo'p, endi yana bitta yangi bonus qo'yganman, Mahmudjon. Rasaliyev, siz obunachilaringiz o'ta ko'p ekanda kommentariyada yozyapti-da. Nima bonuslari bor? Bonuslarni tushuntirib o'tsam, olib kelingizga bitta yangi zo'r bonus qilib beraman sizga. Mahmudjon, mana shu Impala 2024. Yashang. Turbo motorda. Turbo motorda. Qarang-da siz hozir bu yangilikni qarab turing. Sizga yangilik qilib beraman siz obunachilaringiz. Men tomon bo'lmang, obunachilar tomon. Konechno. Men tomon bo'lmang. Xo'p, mana bu narsani ham qo'yib qo'ydik. Xo'p, kuzatib turishni obunachilaringiz. Mana bu narsani ham qo'yib qo'ydim, Mahmudjon. Ana bo'lmasa. Qarab turing siz bonusni. Mahmudjon, optim chakamanda, men arzon chakaman. Seximizni ko'ryapsiz. 2 komplekt olgan insonga 2 komplekt olgansiz. Xolasi implant tanlasin, xolasi bir paqir peynani bonus qilib beraman. Gap yo'q. Mana lavz-lavz, shani. Do'stlar, bemalol videoni screenshot qo'yinglar. Tanlasin. Aha, Mahmudjon kanaldan keldim deganlarga xolasi mana bunaqa peynablok 2 komplekt olganga peynablok tashiydigan aravachasi sizlarga yo'qdi xohlasizlar. Bu bir qop parashoga. 1 million 200, 1 million 100 lik narsa. Endi qarang Mahmudjon, yana bitta ko'nim bo'shda. Aha. Uch komplekt olsa, yana bir qop parashoy bosh. Bekarga qo'yib qo'ymadim, mana shu yonida. Ikkita qilib ketishaversa, gap yo'q. Yo'q bunaqasi, odida yo'q bunaqa. O'tgan shaka yo'q. Qani, ko'rishsin mana. Aytsin mana kommentariyada yozsin mana. Mana bonuslar, Mahmudjon. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar mana sizlarga. Aka hozir ikki komplekt olsa yoki parashyut yoki da aravani tanlash kerak shunda yoki parashyut yo impalada Mahmudjon uch komplekt olsa ikki komplektga to'g'risi mana lavs uchalasi ham ketadi 3 million narsa ketadi hazlashmi lavs mana uch komplekt olsa foydalanib chulaga mana ko'nglim bo'sh men do'stlar mana sizlarga bunaqasi haqiqatdan vodiyda bo'lmagan jigarlar kelib qo'ylar 12 ta viloyatdan kelib olib ketsalar bo'ladi jigarlar vaqtida bosib qo'ylar aka mashinangizda bitta qaqshatqich savoldim hop Bahrom aka shuncha maqtayapsiz maqtayapsiz Jon aka peynablok qo'yib yoki termopanelni biznesini o'rgatib, konkretni hozir shogirdlaringiz kuniga necha puldan pul topyapti aka, necha pul topsa bo'ladi? Realini ayting deganlarga nima deymiz aka? Xolos, oldi chiqargan shogirdlarimiz kuniga 150 dollar, 200 dollardan tushishyapti. Ye-he. 100 dollardan desak, bir oy 3 ming ekan. Qashqadaryolik shogirdlarimiz ham bor. Aha. 1000 tadan ish chiqaradi, mana 10 tadan ish qoldi, bitta birganasi ishlayapti. Nima berib, behijob gapirishtirib qo'yaman. U yerin. Telefonni qo'ymay gaplashtirib qo'ysangiz, realni bor narsani gapiramiz. Mahmudjon, qo'ydi bu aka. Gaplar yo'q. Ana o'zingizni ham qishloqingiz ekan mana ko'rasizmi? Anjaninglar kuchaydi o'sha do'stlar. Ikkita brigada ishlab yotibdi. Keyin yana bitta narsa do'stlar, endi kommentariyani xolasiz olamiz o'qiysiz-da, Bahrom aka. Albatta. Ko'pchilik o'zatda hamma peynablok quyursa, peynablok g'ishini kim oladi deb savol berishyapti-da, aka. Mahmudjon, u kalta faxrim ishida, u o'qimaganda, u meninasi kalta o'smay qolgan insonlarning gapida u. Karvon ko'p rizqi bo'lak. Inson zoti borki qurilish to'xtamaydi Mahmudjon. To'g'rimi? Sizga ham qo'lingizga pul tushsa, to'xtatib mana 2 xona uy solib qo'yay. 3 xona yo'lmasa uy solib qo'yaymi? Bolalarim katta bo'lib qoldi deysiz, yo'lmasa molxonasi olay deysiz, xonmam sol. Qayda to'xtaydi inson zoti? Bizning o'zbekchilikda uy joy qurilish to'xtamaydi Mahmudjon. To'g'ri. Uy joy qilamiz, to'y qilamiz. Uy joy qilamiz, to'y qilamiz. To'g'rimi? To'yda ortsak keyin mashina olamiz deymiz-da. To'g'ri. Bu hali negativchilar gap hali. Yotib olib hali boqmandalari gapida hali qo'pol gapirsiz boqmand. Ashi boqmandalar chiqsinmi yordam qilaman. O'yerin mart bo'lib men negativchim aka mana kanalda mana qilib yozuvdim desa bir komplekt mana tetinga mana lavlar shalar. Ha do'stlar negativchilarga sizlarga keyin yana bitta narsa do'stlar oddiy mana Andijondan bo'lasin Qashqadaryo. Aka men Toshkentda ko'rib qoldim-da ko'p qavatli binolarda ham
devorlar uca pina bloku ötüp gitken. Ölme. Hamas 100% be. Şehirin tüyünü ötüp gitken. Ben Farg'onaga verdim özüm. Toshkent Toytepa bana misal bar görürse yakın. Onun aşık domge vergen mi? Gapıyorum. Aldı kirgen aileyle tüyünü kılıp ucu neverali baba oldum Hamit'in. O negasıyla yapır uğradı. Kim aladı, kim koyadı de be. Ular. Oyun ya ne geç, oşa gap, oşa gap, ne geç sile, mert olup kesse aşı, bir kapıla iki taittim ki ben sizge tekinge birim. Tekinge dostlar, tekinge, nasıl uğraşsın? Vakışmasın, sıkılmasın, uzağa yaşasın, ömrü uzağa olsun şu ne geççiler diye, Mahmud'un, Şerif Enel, leviz leviz. Bana dostlar, arzon çekeden, uptum joydan sizlerge, ve raspradaj anayam, Dodo Hoca'sı olup getirdi geldiler. Keliler, akeler bu yerde yolgun yok. Hamas hakikat. Bana Sırdaryo'dan kegen akelerde kursu tepenci geldiler. Bana boyu bilen ülke telefon kısın. Ulebem koraman numarını hem biremen gaplaş olur adı yaptı. Muhammas yolcu kadar. Bop durgen narsa bu narsa. Şunun için vakti dostlar sababına çok yıkılıp işte boşu öyle. Lombos tam şu oldu yazdım. Şu kadar malma diyelim. Yüzde çürü olası oldu. Yüzde Mehmet Can. Lombos tam şu oldu. Isır da basa. Karaya kızış gitmen de Mehmet Can. Lombos ki Mehmet Can. Sizken halinizden çıksa yeteme fakat. 50 TL'lik amperistlerimiz var, katta motordan, mikserimiz var, loybaçoğu var, beni generatörü var, bana $500 satılardı, özünüz, lens kılıp, abunatçılarınız tamamen, bir de sorap koyun, $500 satılar, sorayın. Hacı, hacanlar gidip ben tekin gibi var ya. Sorayın siz, bir de lens sorap koyun bana, $500 satılar. 250. Bu oldu bana lens, abunatçılar. Cevap var ki. Bangalat kürüm oldu, birinç gün etsiz gibi veremek. Kim birinç gün olsun? Birinç gün olsun gibi veremek ya. Kim birinç gün olsun dostlar? $250'den bana cigarlar ketti. Ama öyle böyle durup kol yapan herkes kosmosta oydan şuna gelmezdi. Hakik obun açılar işte ama ki ya. Siz var $250'da ve tarihta satılmak ya. Birinç telefon okuyken odamı izge veremek fakat. Dostlar, ketti bana telefon okuyorlar, numaralarını kaldıraman cigarlar. Kiseyler, örgatıp, kursatıp, o moru ben bir uğradım, o moru yolcu geldi. Dastafki yeri bırak ya. Dastafki yeri kıbırıma bana, lafız. Birinci telefonu abone çizgi kıbırıma fakat. Ketti dostlar. Ben birinci ben de hesabı oldum, Ahmetciğim. Yapıyorum. Cigarlar, yine bir tanesi. Aki kubçilik bana. Özümüzde hem şustru Özbekelerimiz bırak yine telefon kılıyor. Kırgızistan'dan o şaka varıp DJ'ni kılıyor bana kadar. Öz Özbekistan, lakin Kırgızistan'a varıp yine bulup kuyup satı yaptı. Şahsen özüm kıbırdım köpü gibi. Dastafki yeri var değil mi? Var, var, var. Tojikiston, Qirg'iston kelishilgan vaqtda qilib beramiz. Qaysi viloyatda, qaysi tumanda, Bishkek, Jalolobod nechtasiga qilib berdi, xolosa mana kommentatorlaringiz hali yozadi rahmat deb, kamida $50, $100 skidka qilib bonus qilib berganman, Hamidjon. Gap yo'q. Jigarlar, nomerlar qoldirilgan, murojaat qilsangiz bo'ladi akalarim, telefon qo'yinglar. Xolosar termopanel, gipki kamen jigar, xolosar penoblok, tomshuvo. Aytib o'tilgandek, hozir biz optim bazasidamiz. Siz birovdan olib ustiga qo'yib, naqli sotmaysiz. Optim chakaman, Mahmudjon. Foydalanuvchilar ham kelaversa, mana seximiz katta, dargohimiz ham o'ta keng. Biz hech kim so'ymaydi arzon sotsak, Mahmudjon. Aka, yotoqxona shart-sharoitlarini ham bitta ko'rsatib qo'yaylik endi. Bo'ldi, gapi video davomida mana ko'rsatib o'tamiz, xudo xolosa. Gap isbot bilan bo'lsin, do'stlar. Gap gap bo'lsin. Sizlarga hozir o'sha er-xotinlar kelsin dedi akamiz. Chiroyli qilib sharoitlarini bitta ko'rsatib qo'yamiz. Ko'rib turganlar mana bu poni buchkalar ekan-da. Bu tomonda o'sha mana biznes to'rqasidan olingan yer do'stlar, mana o'zlarini devorini ham daji nima deydi? Penoblok to'ragan do'stlar. Maqtab-maqtab bular boshqa qilyapti masalan, mana do'stlar. Poni yaxshi penoblok tepalarga sesini qo'yishlar bilan. Mana o'sha aytilgan termopanel jigarlar. O'ziga kelgan obunachilarimizga sharoitlar qilib qo'ygan. Bevalo mana kirib ko'rsatsangiz bo'ladi. Bu yerda o'zida 3 kishi 4 kishilik bor. Narada yana ofisimizda arada ham 3 kishi 4 kishilik joylar bor. Sharoitlar. Lampalam hamı yok, çotki qilingan. Mana bir yerda ham bor da xolosa. Akalar, bo'lib ham hozir yozda, bemalol kelib, ko'ngilni to'q qilib o'rgansangiz bo'ladi jigarlar. Chiroyli qilib, çotki qilib, aytilgandek o'rgatib ham qo'yamiz akalar. Dastavkalar ham qilib beramiz, hamı yo'g'i bor akalar. Mahmudjon, bu aka. Mana bu yerda ham joylarimiz bor da xolosa. Mana do'st. Sharoitda mana bu yerda dush, push, tualet hamı yo'g'i bor ichida da xolosa. Behijolat, er-xotinlarga esa alohida joy qilib beramiz, erkaklarga esa alohida joy qilib beramiz. Hamma sharoitlar bor mana. Yapıyor. Jigarlar, telefon qilasizlar, xudo xolosa. Bazasida turibmiz akalar, mana shuncha ishchi akalarimiz ishlayapti, har xil viloyatdan. Bormanglar, ey! Bo'lyaptimi? Akalarimiz do'stlar ishlab yotibdi. Bemalol murojaat qilsangiz bo'laveradi. Aka, endi oxirin chiroyli yakunlab qo'yamiz endi. Bitta o'zingiz olib berasiz.
Do'stlar, mana boyaga aytib o'tilgandek, penoblok nima deganlarga mana devorlari turibdi. Xuddi shu penoblok, do'stlar. O'zasida mana u ham penoblokdan qilingan. Bundan oldingi videoda ko'rsalar, polni g'aliga tashqi fasad termopanel yopishishdan oldin ko'rsatganmiz. Imna shu hech qanaqa rekalar to'qilmasdan. Yo'q, reka. Yopishgan aka. Umuman reka shart emas. Prema yopishaveradi. Penakilar usulingiz, ili kafelkilar usulingiz bilan ketaveradi. Gap yo'q. Aka, haligi nima deydi? Penoblok yonib ketadi, deban ko'p shoq-shoqlashib bu narsa. Nima deysiz unga? Nega shular qilmasin? Unga ham bitta isbot so'z isboti bilan qilib beramiz. Menimcha mana shu yerda o'zida qilib beramiz do'xolasi bu narsani. Jigarlar, menimcha video foydali, manfaatli, oilaviy ko'rsalar bo'laveradi bu videoni do'stlar. Bu videoni orasida ham motivatsiya do'stlar, ham maslahat do'stlar, ham tajriba orttirasizlar, ham kelib biznesni o'rganib olsalar bo'laveradi. Mana tayyor premier. To'g'risini ayting, otangiz boy bo'lmaganmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Sekin, Alloh berdi, yurak bilan, chin yurakdan Xudodan so'rab ishladik, boshqa qildik. Ota-onamni duosi bilan faqat Mahmudjon. Hamma narsaga, shu narsaga erishdik, xolos. Qolganlarga ham tavsiya qilaman, bitta men emas. Butun O'zbekistonim shunday katta tadbirkor bo'lsin. Kerak bo'lsa Qirg'izistondan, Qozog'istondan, Rossiyadan kelsin bizga ham ishlagan. Men shuni tarafdoriman, faqat shuni tarafdoriman. Agar to'g'risi, men ham o'zim 5 yil Rossiyada ishlaganman, musofirning nonini yeyish qanchalik qiyinligini juda yaxshi bilaman. Shuning uchun sizlarga imkon qadar jigarlar, nafaqat bu biznesda, balki boshqa biznesda ham o'rganib, nima dedi? Bo'ysunmaslik kerak-da, agar bugun o'xshamay qolishi mumkin, zato ertaga o'xshab ketadi, indinga o'xshab ketadi, cho'tga o'xshab ketadi. Shunaqa videolarga do'stlar iltimos qilaman, like bosib, kommentariyaga yozib, Bahrom aka mana des gazini bosing desizlar jigarlar. Haliginaqa tekin bonuslar bo'lyapti, 250 dollar 50% shunaqadan ko'proq-ko'proq qilib beraveradi. Gap lavz do xolosi. Shuning uchun jigarlar Instagramda, TikTokda mana qilib yarim yolong'och qizlarga like bosgandan ko'ra bizga o'xshagan haligi jaydari, mana akalar, biz shaharda emasmiz, oddiy qishloq, mana turibdi jigarlar, mana yer jigarlar, shart-sharoit yo'q joydan ham, noldan ham shu biznesni qilsa bo'ladi jigarlar. Bo'lmaydi deganda, agar bu biznes bo'lmaganda, Bahrom akalar damin-damin bankrot bo'lib ketgan bo'lardi, bo'lsa bu ishlar yurmagan bo'lardi. Mana 107 ta shogird chiqarib qo'yibdi, kerak bo'lsa shogirdlar bilan telefonlashtirib, uchrashtirib ham qo'yiladi. Mashhadga bir kunda bir nechta odam keladi, kooperativga. Bo'lmadi deganda, Mahmudjon bugun kelmadi degan kuni kamida 7 ta yo'mi 8 ta odam kuzatamiz. Gap yo'q. Ko'payib ketgan kuni 25 ta 30 ta odam kuzatamiz-da. Mana xudo xolosa keladigan shogirdlar ham bo'lsa, mahsulotimizga keladigan nimalar ham bo'ladigan bo'lsa, o'zimiz guruh ochganmiz, Telegram kanallarida qilgan ishlarimizni ko'rsatamiz. Shogirdlarimizdan gaplashtiramiz, qanday ish boshladi, kuniga nech pul topyapti, oyiga nech puldan to'g'ri kelyapti, hammasini batafsil bir-biri bilan gaplashtirib qo'ysagan bo'ladi. Hozir videoni oxirida yana bitta narsa. Penoblok biznesini o'rganishga kelib o'rgansa necha kun vaqt ketadi? Termopanelga necha kun vaqt ketadi? Gipki kamenga o'shanga necha kun vaqt ketadi? Shu qadar ma'lumot bering. Xo'p, termopanel, gipki kamen, jitki kamen, termotravertin, termata chentamizga do'xolisi 3 kundan 1 haftagacha. Chiroyli o'rgatib, addushi qilib, qozonga solib, qovurib, chotki qilib pata beramiz apparatlar. Ha, penoblok apparatimizga bo'lsa, atiga 1 kun. Yaxshi, yaxshi, uverini o'ziga yuragida o'tib bor odam bo'lsa 2 soatda уже tayyor qilib jo'natamiz. Gap so'z yo'q. O'zbekiston istalgan nuqtasidan bemor kelib, mana shu yerda shart-sharoit ko'rib, biznesni o'rganib ketsangiz, bo'laveradi jigarlar. Har doim aytaman, ko'chaga chiqinglar, kimdir qimmat mashinalar yurib, kimdir cho'tki ishlar qilib yuribdi do'stlar. Ular bu narsaga osonlikcha erishmagan. Omad bizga kelmaydi jigarlar. Biz omadga boramiz, harakat qilaylik jigarlar. Hali motivatsiya olaylik-da, mana qarsat bor turib, boy ko'rdim. Ya onasini emsin, unda nima kami bor, men ham harakat qilay. Men nitok bu sohada aytaman. Umuman boshqa sohalarda ham xuddi shunaqa harakat qilsak, Alloh bizga beradi do'stlar. Sababini qilaylik akalar. Negativ yozmanglar. O'zbekistonda ham pul topsa bo'ladi jigarlar. Bo'lmasa O'zbekistonda boy yo'q bo'lar. Ko'ringlar, boylar akalar 35 million aholi bor jigarlar. Hammasi Rossiyaga chiqib uy solmayapti do'stlar. O'zbekistonda ham Rossiyaga chiqsa bir 5 million, 6 million, 10 milliondan chiqib qolgan. Hamma shu yerdan tirichilik qilyapti do'stlar. Zato osmonimiz musofa, yurtimiz tinch akalar. Chetda menimcha 1500 dollar topgandan o'zimiz O'zbekistonda ota-onamiz 6, bola-chaqamiz 6, 500 dollar topgani mazasi baribir boshqacha bo'lar. Agar gapim to'g'ri bo'lsa, albatta yozib qo'yinglar jigarlar. Yurib turgan bizneslarga ko'rsatyapmiz do'stlar. Yurib turgan tajribadan o'tgan biznes. O'zlar yotqinglar, sog' bo'linglar. Bahrom aka sizga ham katta rahmat aka. Alloh rozi bo'lsin. Lekin bonus bo'lsin aka. U yer nimalar? Lavz do'xolasi kommentariyangizga yozdiraman ham do'xolasi. Birinchi kelgan klientingizga mana aytaman, kommentariyangizga yozdiraman do'xolasi. Men keldim birinchi. Video qilib qo'ysiz aka. Video qilmayman, video qilib tashab qo'yaman. Keyingi videoyimizga qo'shilamiz. Qo'shib qo'ysak ham bo'ladi. Gap yo'q. Sog'lik omonlikda ko'rishguncha, sog' bo'linglar akalar. Ajratgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar. Biznesni boshlanglar, turinglar endi. Bo'ldi, hammaga omin. Tinch bo'linglar, bosaverasizlar.